Salom do'stlar. Kanalimga xush kelibsiz. Seriyaning 42-qismida Ferit seriyaning orzusini amalga oshirish uchun universitetga boradi. Ferit seriyani universitetga o'qishga kiritadi. Keyin u kutilmagan sovg'a sifatida seriyanga qizil qalam sotib oladi. Va kichik qog'ozga uni universitetga kirishi bilan tabriklab xat yozadi. Ferit o'z sovg'asi bilan universitetni tark etmoqchi bo'lganida Seyran Kaya bilan universitetga keladi. Ularni universitetda birga ko'rgan Ferit hayratdan sovg'alarini yerga tashlaydi. Kutilmagan joyda Feritni ko'rgan Seyran ham biroz hayratga tushadi. Seyran bir muddat bir-birlariga qaraganlaridan keyin yugurib kelib Feritni quchoqlaydi. Ferit haligacha Seyranning Kaya bilan universitetga kelishi bilan kelisha olmaydi va Seyranni itarib yuboradi. Ferit uni turtib yuborganiga Seyran hayron. Ferit yerdan xat va qizil ruchka olib, Seyranga berib, uni ajablantirmoqchi ekanligini aytadi. Keyin Seyranni universitetga sertifikati bilan olgani bilan tabriklab, Ferit ketib senga men kerak emasman. Kaya seni qo'llab-quvvatlaydi deydi. Feritni tinglagan Kaya Seyranning aybi yo'qligini va hamma narsa joyida ekanligini aytadi. Ferit Kayaga rahmat, otanimning farishtasisan deb chiqib ketadi. Keyin Seyran Feritning orqasidan yuguradi va nega Kaya bilan borish ekanligini tushuntirishga harakat qiladi. Ferit Seyrandan juda hafsalasi pir bo'lganini aytadi va u unga qaraganda Kaya bilan yaqinroq ekanligini aytadi. Shunda Ferit seni saroyda ko'raman deb Seyranni tark etadi. Bu orada saroyda Asuman Suna bilan Kazimni ko'rgani boradi. Asuman esa Kazimdan Suna bilan birga sport zalga borishligini so'raydi. Kazim Asumanga Sunasiz va Seyran kabi emasligini va uni sport zaliga qo'yib yubora olmasligini aytadi. Keyin Suna Kazimdan ruxsat so'raganida Kazim Sunani haqorat qiladi va xonasiga borib jim o'tirishini aytadi. Bu vaqtda Ifakat ularni ikkinchi qavat derazasidan kuzatib turardi. Suna yig'lab xonasiga ketayotganida Ifakat chiqib Sunani yupatish uchun xonasiga taklif qiladi. Suna Ifakatning xonasiga kirgach, Ifakat Sunaga haqiqatda hozir Seyranning o'rniga bo'lishingiz mumkinligini agar xohlasangiz, hali kech emasligini aytadi. Suna Ifakatga aytganlarini o'ylab ko'rish kerakligini, Seyran bilan Feritni ajratish hech qachon baxtga putur yetmasligini aytadi. Ifakat Sunaga uni noto'g'ri tushunganini va Feritni emas Kaya'ni nazarda tutganligini aytadi. Ifakat keyin Sunaga Kaya sizni yoqtirishini aytadi. Kaya'ga uylanib bir farzandli bo'lib unga sal yaqinroq bo'lsang, shu saroyning bekasi bo'lasan deydi. Yinus sizni hatto otangiz ham kamsita olmaydi deydi. Seyran Kaya bilan saroyga ketganiga
ularını eşik aldıda Kazim ve Feket kütüb alad. Kazim Zeyrandan Kaya bilan ertalab qayerdan kelganligi Ferit qayerdaligini so'raydi. Zeyran Kazimga universitetga kirganligini aytadi. Kazim Zeyranga baqirib aqldan ozganini, kimning ruxsati bilan ro'yxatdan o'tganini aytadi. Shu payt Ferit kelib Kazimga Zeyranning universitetdan ro'yxatdan o'tkazganini aytadi. Keyin Ferit Kazimning Zeyranga boshqa baqirmasligini ogohlantiradi. Keyin Zeyranning qo'lidan ushlab xonasiga olib ketdi. Zeyran Ferit uni himoya qilganidan xursand. Keyin Zeyran Feritning o'zidan kechirim so'raydi. Shunday qilib ular yarashib Zeyranning talaba bo'lganligini nishonlash uchun restoranga borishligini rejalashtirishdan keyin Zeyran Suna va Asumani ham taklif qilishini aytadi. Ferit Zeyranning taklifini qabul qiladi. Keyin Zeyran ularni ogohlantirish uchun Suna va Asumanning oldiga boradi. Keyin Suna Zeyranga Kayani ham taklif qilish kerakligini aytadi. Zeyran Sunaga Ferit Kayani yoqtirmasligini aytadi. Suna Zeyran bilan gaplashishga ruxsat bermaydi va yordami uchun minnatdorchilik sifatida Kayaga taklif qilishini aytadi. Keyin Suna Kayaning oldiga boradi va o'sha kuni kechqurun birga ziyofatga borishlarini aytadi. Kaya Sunaning taklifiga rozi bo'ladi. Sunaga qaraydi va Ifeket aytganini eslaydi. Bilasizmi, Suna sizni yaxshi ko'radi. Shu bilan birga Suna ham xuddi shu narsani esladi. Keyin Zeyran Feritga Suna Kayani taklif qilmoqchi ekanligini aytadi. Suna xohlasa Ferit rozi bo'ladi.